Lionel Messi jahon futboliga shu qadar qo'rqinch solib kirib keldiki, hali hanuz uning o'yiniga tushuna olmayapmiz. Kim u? Qaysi sayyoradan? Nega u bu qadar yengil harakat qiladi? To'p bilan tug'ilganmi bu bola? Savollar ko'p, lekin Messi javob bermaydi. O'zining o'yinini o'ynayveradi. Bora-bora Messini Maradona'ga qiyoslamay ham qo'yishdi. Dahshat. Uni qirol deb tusiga kirdi. 10 yildan buyon har hafta yuksak sport formasida ko'ramiz. Har hafta u Maradona va Zidanlar davri o'lchovini buzib tashladi. Barqarorlikning cho'qqisi qanday bo'lishini ko'rsatib berdi u.